Buchle wollen, alle ja. Buchle wollen, alle ja. Akşam geldi, hal yana. Canım anne. Tepek demin pervane. Baxtımsan, baharımsan, bağrımsan. Sen dilbandım, asar kandım, bağrımsan. Nimalar qilyapsan? Har doim yaxshi niyat bilan o'yinchoq sotib olaman. Lekin uni o'ynaydigan bolamiz yo'q-ku. Kimga keragi bor bularni? Bo'ldi qil. Ko'rasan, hali hammasi yaxshi bo'ladi. Sabr qilgin. 2 yil bitdan bo'lmadi. 4 yil sabr qildim, bo'lmadi. Etagim bolaga to'ladi deb o'yinibdim. Boshqa sabrim yo'q. Qaysi gunohlarim uchun? Xudoim shunday jazolayapti. Har kun o'zimga shu savolni beraman. Shunaqa gaplar Farhod aka. Ezing joydamiz. Yana nimalar deyapsan? Bor gapni aytayapman. Uyingizdagilarni yubormasangiz, ertaga siz ham men ham sharmanda bo'lamiz. Axir qanaqa qilib o'zi endi 2-chi kursga o'tgan bo'lsak, uning ustiga 2 ta akam bor. Sen ham opang bor edi shekilli. Menga ham oson tutmang, lekin boshqa ilojimiz yo'q. Ertaga qornim bilinib qolmasdan uyingizdagilarni jo'nating. Ertaga otam bilib qolsa, sizni ham meni ham sog' qo'ymaydilar. Men hozir uylana olmayman. Kel yaxshi bitta ish qilamiz. Bolani yo'qotamiz. O'qishni tugatib oling. Onamni sizlarnikiga jo'nataman. Undan keyin o'zimiz orzu qilgandek to'y qilamiz. Siz joydami nima deyapsiz? O'zing o'ylab ko'r. Hozir sen ham, men ham bu narsaga tayyor emasmiz. Hali bir ishni boshini tutganim yo'q. Seni qiynalishingni xohlamayapman. Men doktorlardan tanish topib bolani oldiramiz. Ko'rasan, hali hammasi yaxshi bo'ladi. Yoki menga ishonmaysanmi? Sizga ishonaman. O'zim maqulligim. Bu ishni ertaga hal qilamiz, xo'pmi? Alo, assalomu alaykum oyijon. Va alaykum assalom bolam. Senga xush xabarim bor. Zarina senga turmushga chiqishga rozi bo'ldi bolam. Nima? Zarina menga turmushga chiqishga rozi bo'libdimi? Darrov ha oyijon? Oyijon, hali o'qishim bor. Ha, qolaversa Zarina xolammi qizi-yu? Nimalar deyapsan bolam? Ha, xolayni qizi bo'lsa nima qildi? Seni o'qishlaring tamom bo'lishini qoylasak, qizdan quruq qolamiz-ku. Oğlum, mana akalaring o'zi topib o'zi uylandi. Pishirgan oshlarni o'zlari aylanib ham o'rgilib ham ichib yuribdi. Kelinlardan yolchimadim bola. Axir men bilan yashaydigan sensan-ku.
Kola yürüse zarineyem, kuzumuz altta kutta bugün bola. Lekin oycan, ben... Ne memin? Lekin pekini yok. Hiç kanaka gap geçtmeyim ben. Menge kara. Şimdi senem ekelerin yokşap kalangır, kasangır, kızı yeteyle piyemokçı mısın? Eğer onam razı bulsun desen, zarineye gülenesen. Hop, oycan. Hop, zarineye gülenemem. Siz sıkılmayın. Bol de, ertek yok uçuraşuge çıkamam. Ama bu başka gap, bola. Bu oldu. Hop, oycan konuşamız. Bo'pti. Munira? Men hammasini eshitdim. Tinchlan, bu sen o'ylagan narsa emas. Torting qo'lingizni. Sizga ishondim. Sizni sevdim. Siz aytganlaringizga hammasiga rozi bo'ldim. Evaziga shumi? Vadirashganingiz bor ekan. Nima qilardingiz meni hayotimni? Nomusimni oyoq osti qilib. Munira, ben hammasini to'g'rilayman. Seni o'z nikohimga olaman. İkinci xotin qilibmi? Men ku mayni sevganim uchun kechirarman. Lekin uvol bo'lgan norasidan gunohchi. Sizdan ikki dunyo rozi emasman. Bu qilganlaringiz uchun badalini to'laysiz. Munira! Munira! Allah'ım, meni gunohlarimni o'zing kechir. Onalik baxtidan masvo qilma. Zarina, bo'ldi qil. Dimog'im chaqaloq isiga to'ysin. Allah'ım. Zarina, bo'ldi qil. Menga oson deb o'ylaysanmi? Sen shuna qilib tursang, men dardimni kimga aytaman? Farruh aka, iltimos men aytgan doktorga boraylik. Iltimos Farruh aka. Zarina, bilaman qiynalib ketding. Lekin bizga bormagan doktor tabib qolmadi-ku. Lekin u doktor xorijdan kelgan ekan. Unga hali bormagan edik. Iltimos boraylik Farruh aka. Sen şunu xohlasang, boramiz. Faqat bo'ldi qil, siqilma. Uyda bitta o'zim siqilib ketdim. Ko'zimga nolardir ko'rinib ketyapti. Qo'rqib ketyapman, iltimos olib keling oyimni. Xo'p, xo'p. Aytaman, keladilar. Bo'ldi, siqilma. Yur, chiqamiz bu yerdan. Farruhjon, xola. Kim bor? Aka. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Sen ham yaxshimisan? Yaxshi keldingizmi aka? Ha, rahmat. Xush kelibsiz. Sen ham yaxshimisan? Rahmat akajon. O'zingiz yaxshimisiz? Bekor ovora bo'libsiz aka. Ya, ovorasi bormi? Yuring uyga. Yo, rahmat. Ochiq havoda o'tiramiz. Kim akajon? Yaxshimsan singlim? Sonlaring yaxshimi? Tinch o'tiribsizlarmi? Allohga shukr akajon. O'zingizlar yaxshimisizlar? Jiyanlar yaxshimi? Oyjonim yaxshimilar? Rahmat. Hammamiz yaxshimiz, Xudoga shukr. Kelinoyim og'irgina bo'lmay yuribdilarmi? Rahmat, Xudoga shukr. Oyim sendan xavotir olgan ekanlar. Shunga singlingni borib bir ko'rib kelgin dedilar. Va bu Farruhjon ko'rinmaydi? Ishga ketgan edilar. Ha, yaxshi. Akajon, oyimni ham olib kelmabsiz-da. Endi xabaring bor. Keliningni oy kuni yaqin. Oyim oldida bo'lib turmasalar bo'lmaydi. Shuning uchun o'zim kelaverdim singlim. Ha, yaxshi bo'lsa bo'ldi. Yo, o'tir, o'tir. Oy, mayqir, o'tir. Qimillama. Bir maslahatli ish bor edi, shunga keluvdim. Kelining bilan maslahatlashib, haligi yangi tug'iladigan jiyaningni senga bermoqchi edik. Aka? Ha, nima aka? Bu begonani bolasini asrab olganingdan ko'ra o'zingni jiyaning bo'lsa, keyin ketidan sizlarga ham farzand berib qolarmikan deb o'ylagan edik-da, singlim. Ya, xolam keldilar. Assalomu alaykum, xola. Voy, va alaykum assalom. Yaxshi keldingiz, moyjon. Yaxshi o'tiribsizlarmi?
Farrucan yakışmı mı? Çeşili. Vay, Bahromcan geldin mi? Yakışık. Aga singil mazaklı gaplaşıyı oturup silah mı? Gelin hala. Yok yok, otur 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 Bahromcan. Yakışık geldin mi? Yakışık. Tuzu musun? Rahmet, kudaki şükür. Kani ilaha amin. Tinchlik xotirjamlikni bersin. Yurtimiz tinch bo'lsin, xonadonlarimiz obod bo'lsin. Amin. Allohu akbar. Yaxshimisiz? Xush kelibsan Bahromjon. Rahmat. Yaxshimisan? Ishlaring yaxshimi? Kelin sog'-salomatmi? Rahmat. Opam ham tuzilarmi? Yaxshilar, rahmat. A, olib kelmabsan-da birga. Kelinizning zertining ko'z yoriydi, xabaringiz bor. Shunga oldida qoldilar. Ha, yaxshi qilibsan kelib. Men ham inobatniki dedim. Farrojon qo'ng'iroq qilib keling deganda, kiyovni qo'yardi, qo'ymasdan olib borib qo'ying dedim. Baraka topsin, olib kelib qo'ydi kiyov bo'lay. Keling, Zarina qiz, olib kelaring choylaringizni bo'lay. Kelganingiz yaxshi bo'ldi, xola. Shudsiz. Oldingizga bir maslahat bilan kelgandim. Shu yangi tug'iladigan chaqalog'imizni Farrucjonlarga bermoqchi edik. Tillaringni xolang aylansin. Juda yaxshi xush xabar-ku. Kelin rozi bo'ldilarmi? Baraka topsinlar ilohim. Ha, shunga qaror qildik. Xullas, ertangning ko'zi yoriydi. To'g'ri xonadan chiqishi bilan haligi 20 ni qilib chaqaloqni tashab ketmoqchi edik. Zarina. Bola, yig'lamang. Bu juda ham chiroyli xush xabar. Endi siz ham bag'ringizda o'ladigan bo'ldi, jon bola. Buni ketidan Xudo xolasa qo'sha-qo'sha farzandlarni beradi. Sinim, bo'ldi, yig'lama. Xudo xolasa, Xudo sizlarga ham hali farzand beradi. Xudo xolasa buni ketidan qo'shaloq qo'shaloq farzandlarni beradi. Xudo xolasa. Bola. Ol choydan ich, Bahromjon. Rahmat xola. Juda meni xursand qilding-da. Oyjon, mana bu ko'ylakni o'zimga olmoqchi edim. O'g'lingizga yoqarmikan? Voy, nega yoqmas ekan? Shunday chiroyli ko'ylak. O'zingizdan oppoq qinasiz. Bu ham oq ekan. Olib beradi Xudo xolasa. Assalomu alaykum. Iye, ana o'zi ham kelib qoldi. Sarvchan bo'lib. Oyjon, yaxshimisiz? Yaxshi o'tiribsizlarmi? Ishlaring yaxshimi? Rahmat. Sen yaxshimisan? Ishlaring yaxshimi? Rahmat, yaxshi o'tiribsizlarmi? Yaxshi borib keldingizmi, oyi? Ha. Opam, jiyanlarim yaxshi yurishibdimi? Yaxshi, durust. Hammalari sog'-salomat. Lekin opayni dard ancha charchatib qo'yibdi. Yaxshi ham pochchang juda aqlli, yuziga solmaydi kasalsan. Qiziqsiz oyi, nimaga yuziga solar ekan? O'zini qilgan ishi. Opam turmushga chiqayotganda soppa-sog' edi. O'g'il tug'asan deb mana yarimjon qilib qo'ydi. Opam yaxshi bo'lsa-da bo'lgan oyijon. Aytganingiz kelsin kelin bo'lsa. Ilohim yaxshi bo'lib ketsin. Farrucjon. Bugun Bahromjon kelgandi. Seni poylab kutib o'tirdi. Ishga bormasam bo'lmaydi deb ketib qoldi. Tinchlikmi? Biror ish bilan kelgan ekanlarmi? Ha, tinchlik. Xayrli bir chiroyli ish bilan kelgan ekanlar. Tug'ilajak farzandlarini sizlarga berishmoqchi ekan. Nima? Har holda o'zimizniki begona emas. Zohira bu farzanddan keyin bular ham farzandli bo'lishsa deb o'ylashibdi. Shunga sen nima deysan, o'g'lim? Sizlar nima deysizlar, oyi? Men rozi bo'ldim. Axir begona emas-ku bola. Yaxshida. Qaror qabul qilib bo'libsizlar. Yana nimaga mendan so'raysizlar? Thank you.
Faruk aka, sizga bu yoqmadimi? Agar bola asrash niyatim bo'lganda 10 yil kutmasdan allaqachon asrab olgan bo'lardim. Men o'z zurriyodim bo'lishini xohlayman. Men ham shuni xohlayman. Balki shu farzandni olsak, o'zimizga ham Allohim farzand berar. Akam ham yaxshi niyatda farzand bermoqchilar. Bilaman. Senga ham og'ir. Lekin meni ham tushungin. Ishxonada, ko'cha-kuyda ota-bolalarni ko'rsam yuragim ezilib ketadi. Meni ham o'z farzandim, o'z zurriyodim bo'lishni xohlayman. Jajji qo'llarda yetaklab mana meni farzandim deyishni. Farzandim esa dada deb chaqirishni xohlayman. Faruq aka, Xudoni ham bizga atagani bordir. Keling shu bolani olaylik. Istaklarimiz ro'yobga chiqadi Faruq aka. Uni shirin tilidan oy dada degan gaplarni eshitamiz. Iltimos Faruq aka, shu bolani olaylik. Yo'q demang. Xo'p. Sen nima desin shu? Faqat yig'lamagin, xo'p. Hali o'zimizning farzandimiz bo'ladi. Bolam qora choy damladingizmi? Ha, oyijon. Ko'k choy ichib, og'izlarimiz suvdan qochib ketdi. Oyijon. Faruq akamga shu ishimiz yoqmayapti. O'sha kundan buyon hali chehralari ochilmadi oyijon. Parvo qilmay bolam. Hali bolani uyga olib kelsak, ko'zi ko'ziga tushsa shundoq ham chehrasi ochilib xursand bo'ladi-ki. Faruq akam o'zimni farzandim bo'lmaydi deb siqilyaptilar oyijon. Kimga erta, kimga kech, baribir Allohim o'z ne'matlarini beradi. Bolam, ha deb er-xotin ikkalovinglar ko'nglinglarni cho'ktiravermanglar. Hali Xudo xolasa shunaqangi shirin farzandlarni beradiki. Choydan quy. Assalomu alaykum oyi. Va alaykum assalom bolam. Yaxshi o'tiribsizmi? Ha, o'zing yaxshi keldingmi? Ha, yaxshi. Bugun vaqtiroq kelibsanmi? Yaxshi o'tiribsizmi, oyi? Zarina ko'rinmaydi. Ha, Zarina kinoyim ko'rib kelay deb uylariga ketgandi. Mayli, borib kela qoling dedim. Birpas yozilib keladi, siqilib ketdi u yer. Ha, esimdan chiqibdi, boraman deb yotuvdi. Ha, u ketgandan keyin mana achiqqina qilib qatiqlab ichamiz, rayhonlarni solib deb. Mastava qilyapman, boram. Ha, yaxshi, oyi. Ishlaring joyidami? Yaxshi, rahmat. Shu ishxonada ham hech narsaga qo'lim bormayapti. Dedimda uyga kelib bordim. Nega tinchlikmi? Sog'lig'ing yaxshimi? Menga qara bola, biron joying og'rimayaptimi? Issig'ing yo'q. Menga qara bola. Biron narsa qiynayotgan bo'lsa Bironta muammo bo'lsa, mana menga ayt. Onangga aytmasang, kimga aytasan, bolam? Charchadim, oyi. Yelkamda shunday yuk borki, na uni tashlab yubora olaman, na ko'tarib yura olaman. Xudoimga yoqmaydigan bir yomon ish qilganmanki, endi jabrini tortyapman. Bas qil, ahmoq bola. Og'zim bor ekan deb gapiraverasanmi? He, oyi. Qaniydi vaqtni orqaga qaytarib bo'lsa. Hayotimni boshqatdan boshlardim. Zarina keldi. Bo'ldi. Uni oldida bu gaplaringni gapirma, uni ham ezib. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshi keldingizmi? Oyijon, yaxshi o'tiribsizlarmi? Voy, bugun erta qaytdingizmi? Qaytishda Uchtepa Outlet Center savdo majmuasidan narsalar olgan edim. Biroz shoshdim-da, birga tushib olardik. Keyingi hafta yengim ol kelar ekan. Birga boramiz Faruq aka. Mayli qizim. O'zingizga yoqqan bo'lsa mayli. Lekin
bitta narsani aytib qo'yay. Ana kuni beshikni olib kelganingizda siz xafa bo'lmang deb indamadim. Hali tug'ilmagan bolaga oldindan narsa olib bo'lmaydi, bolam. Shunaqangi irim bor. Oyjon, men bilmagan edim. Endi nima bo'ladi? A, bilmagan bo'lsa hech narsa qilmas, oyi. Ko'nglingizga keltirmasangiz bo'ldi. Uydagilar yaxshi ekanmi? Yaxshi, oyijon. Hammaligi yaxshi, salom aytishdi. Salomat bo'lsin. Opam sog'liklari yaxshimi? Yaxshi, yaxshi hammasi. Kendingiz yaxshi ekanlarmi? Men bo'lmasam, ovqatni guruchini so'ray. Oyijon, beringman o'zim. Yo'q. Siz narsalaringizni olib kiring, men o'zim sog'laveraman. Alo, Bahramjon. Yaxshimisan? Opam yaxshimilar? Nima? Voy bo'lay. Qachon? Voy kelin o'zi yaxshimi? Bo'ldi, bo'ldi. Qaysi kasal bo'ladasizlar? Bo'ldi, hozir yetib boramiz. Ha, oyi. Tinchlikmi kim aka? Bola. Bahrom aka. Nima deydi? Kennoyingiz zinadan yiqilib tushibdi. Bola nobud bo'lgan deyishibdi. Menga qara. Bu gaplar Zarinaga qanday aytamiz? Qanday bardosh beradi? Endi bu kunlar ham bormidi boshimizda? Yo'q, oya. Bu gap bunga aytmaymiz. U ko'tara olmaydi. O'lib qolishi mumkin, oya. Zarina? Bo'sh. Zarina. Voy bo'l. Zarina. Zarina. Voy, ay tez yordamga telefon qil, hay bola. Zarina, voy jonim bola. Tur. Bola qop. Tez yordamga qo'ng'iroq qil bola. Sen tashqariga chiqib turaver. Men yonida bo'laman. Xavotirlanma. Seni bu ahvolda ko'rsa battar esiladi. Bora qol. Bo'pti, oyi. Biror nima kerak bo'lsa aytarsiz. Bora qol, bo'lam. Uni o'rgasin. Hali hammasi yaxshi bo'ladi. Bo'lam. Tez yordam keldi shekilli. Men chiqib kelay. Nima bo'ldi? Bilasmi, qizim. Ular turmush qurganiga 10 yil bo'ldi. Hali farzandlari yo'q. Kelin oyisi yaqinda tug'ilacak. Xonida bo'lasin, bularga beraman deb va'da qilgandi. Baxtga qarshi u ham zinadan yiqilib tushibdi, bola nobud bo'pti. Bu xabarni eshitib ko'tara olmadi, ahvoli yomon bo'lib qoldi. Tushunarli. Hozir qon bosimlarini o'lchayman. Bosimlari chiqib ketibdi. Bu stress holatda. Ba'zi insonlarda chiqadi, ba'zida chiqib ketadi.
Hayır, yaxşı bir kısa buldu. Hazır korkulama. Otip git adam. Şunca yıldan bu yan farzantları bulmaktı. Ne gidiyor şartırma dedi? Doktor. Kursatmayan doktorumuzun, tabibimizin komadı. Hemen topu oyun gibi bitti. Muamma yok dedi. Başımı katıp kaldı. Kup sıkılmayın. Hamas hıda adam. Hamas yakışık oladı. Kurmayan ne bu kitabı. Ana, o zargıyam geldi be. O zizi kanı sıkılasız. Başım... Aynen yaptı. Saldan keyin bu ham o'tib ketadi. Xolajon, ertaga yo'q doktorga boringlar. Yo'llarida bo'linglar. Bularni yolg'iz qoldirmanglar. Endi bizga ruxsat. Ilohim, qo'llaringiz dard qilmasin, bolam. Mayli, men sizni kuzatib qo'yaman. Yo'q, siz yo'llarda qoling. Bo'lmasa o'g'lim kuzatib qo'yadi. Xo'p, rahmat. Rahmat, bolam. Rahmat, qizim. Mayli, xo'p, sog' bo'ling. Sog' ketinglar. Farroq bolam. Doktor yükseltip koy gel. Mayr, mayr oğlum yaşlı. Sen? Farfaka. Yerdi mülak deyip, şunge açarken de. Uçuraşken halatımızını karay. Bunday vaziyette kurşamızda... Hiç ham o'ylamagandim. Ko'ngil ufqqa intilar. Cheksiz orzu umidlar yozib hayot asarim. Tangrim bizga tikilar. Gohida g'am, goh quvonch, allaqanday tashvishlar. Gohim gumon, goh ishonch, qalb qafasim to'ldirar. O'zimizga ishonib, goh kibrga boramiz. Musibat yetgan chog'da zaif titrab qolamiz. Bu hayot dengizida biz misli bir tomchilar. Har tomchi amalidan dunyo to'ri bir kam dunyo shodxurramlik g'am qayg'u unda birga turar bir kam dunyo yaxshilik va yomonlik mudom baxtsin Munira, bilasan ba, shu yaqin yillar ichida sen bilan ko'rishga juda ko'p harakat qildim. Lekin jur'atim yetmadi. Turmush qurdingmi? Mendan keyin hayoting qanaqa kechdi? Siz meni chorasiz vaziyatda tashlab ketdingiz. Hayotimga keladigan bo'lsak, hamma erkaklar ham siz kabi nomard emas ekan. Hozir 3 nafar farzandning onasiman. Sevimli ayolman. Hayotimdan mamnunman. Lekin siz mamnun ko'rinmayapsiz. Yo'q. Nimaga hammasi joyda? Men baxtliman. Onangiz hammasini aytdi. Xotiningizni ko'rdim, ado bo'libdi. Men bir bevaga ayol bo'ldim. 2 nafar farzandini boshini siladim. Balki Allohim
qilgan gunohlarimni kechirib, shuning uchun menga ham farzand berdi. Ammo siz hali ham boshqalar hayotini barbod qilib yuribsiz. Sizning qilgan gunohlaringiz uchun bir bechora badal to'layapti. Munira, iltimos, meni kechir. Men juda ham afsusdaman. Xotiningiz uchun sizni kechirdim. Mayli. Xudo sizga kuch-quvvat bersin. Assalomu alaykum. Mumkinmi? Keling. Iya. Siz? Siz shu yerda ishlaysizmi? Ha. Boshqa bo'limda. Bu yerda degonam ishlaydi. Keling, marhamat, o'tiring. Ancha tuzalib qoldingizmi? Ha, shukr. Ancha yaxshiman. Vrachga ko'rinuvdim. O'ziga tushib kelgin deb aytdi. Shunga keldim. O'zingiz tushirasizmi? Yo'q. Dugonam tekshiradi. U bir ish bilan tashqariga chiqqan edi. Hozir kelib qoladi. Shoshmayapsizmi? Ishga tushib ketuvdim. Shunga biroz shoshilayotdim. O'zingiz tekshirib qo'ya olmaysizmi? Bilaman, lekin mutaxassisligim emas-da. Shoshayotgan ekansiz, mayli. Bu Zarina, hozir sizga bir gap aytaman. Faqat o'zingizni yo'qotib qo'ymang. Siz homiladorsiz. Nima? Yanglishmayapsizmi? Yo'q. Homiladorsiz, tabriklayman. Rostami? Rahmat sizga. Rahmat sizga. Sog' bo'ling. Rahmat sizga. Rahmat. Rahmat. To'g'ri. Farhod aka meni aldab ketdi. Lekin bu bechoraning aybi nima? U ham shuncha yil gunohsiz badal to'lab keldi. Mayli. Endi baxtli bo'lasin.